Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hop, bugungi misolimiz quyidagicha. Hop, agar funksiya quyidagi ko'rinishda bo'ladigan bo'lsa, demak f5 ni topishimiz kerak. Bu misolda ishlashda ikkita yo'li bor. Mush holatdagi misollar ishlashda ikkita usulni ko'rib o'tamiz. Demakki, birinchi usuli bu, demak, belgilash kiritish yordamida ishlanishi. Ya'ni x minus 3 ni qanaqa bir t belgilash kirita olamiz. T belgilash. Bu yerda demak, x ni topadigan bo'lsak, t qo'shilgan, demak, 3 hosil bo'ladi. Endi o'sha x minus 3 ni o'rniga biz belgilashimiz t ni qo'yib ketamiz. Natijada bizda f t hosil bo'ladi teng 4 darajada, demak, o'sha x ni o'rniga, demak, t qo'shilgan 3 qo'yamiz. X ni o'rniga t qo'shilgan 3. T qo'shilgan 3 qo'shilgan 5. Xo'p. Bu yerda nima f t teng bo'ladi 4 ning, demak, t qo'shilgan 8-chi darajasiga. Xo'p, endi f5 ni osongina topib olishimiz mumkin, chunki bir xil o'zgaruvchiga kelib qoldi, ya'ni t bo'lib qoldi. Demak, f5 teng bo'ladi. Demak, buni o'rniga 5 qo'ydikmi? Demak, bu t ning o'rniga 5 qo'yishimiz kerak. 4 darajasida 5 qo'shilgan 8-chi holati. Demak, f5 teng bo'lyapti. Demak, 4 ning 13-chi darajasiga. Hop, ikkinchi yo'li misolimiz, demak, f x minus 3 4 darajada x plus 5 edi. Demak, mana bu qismi bizaga 5 ni tashkil qilish kerak. Demak, mana shu x minus 3 ni biz 5 ga tenglashtirib ishlab olishimiz kerak. Ya'ni x minus 3 ni biz 5 ga tenglashtirib olamiz. Bu yerda x imiz, demak, 8 ga teng bo'ladi. Demak, biz agar x ni o'rniga 8 qo'yadigan bo'lsak, 8 dan 3 tayyoradigan bo'lsak, demak, bizaga 5 degan son hosil bo'ladi. Demak, f, demak, 8 qo'yib ketaman. 8'dan 3 derse, demek 5 teng, demek 4 derecede, demek x turniga, demek 8 koyuyoruz. 8 koşuyken 5. Demek f5 teng bo'ladi 4'nin 13. derecesi.